Vau, do'stlar, manzaraga necha baho manzaraga. Dahshat. Prosta bomba. Do'stlar, kimga mana shunaqangi manzarali dekorativ ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ustalarning zo'rini pastda nomerlarini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib, narx-navosini bilishingiz mumkin. Ya'ni bu yerda baliqxona mana hovuzning ichiga baliqlar tashab qo'yishgan. Ko'rishingiz mumkin. Karni qilib, mana toshlar bilan dekorativni qilib ishlab qo'yishibdi. Va shu ishlarga 5 baho desak ham bo'ladi. Do'stlar, qani bu usta akalarning o'zlari deganlarga, mana aka usta akalar, Mardon va Mahkam, yana 3-akalari ham bor. Anvar aka ismlari. Bemalol mana biz nomimizdan chiqqanlaringiz bonuslar bo'ladimi? Kanaldan chiqsa albatta bo'lishlar bilan qilamiz. Gap yo'q. Do'stlar, videomiz ma'qul bo'lgan bo'lsa bitta laykni bosib, ustani qadrini biladigan akalarimiz uchun addish laykni bosamizda do'stlarimizga tarqatib qo'yamiz. Lekin ishlari vaqti bomba. Bundan tashqari ishlarni ham ko'rishingiz mumkin.